Rossiyada 13 mart holatiga koronavirusga chalinganlar soni 28 kishini tashkil etmoqda. Ularning yarmidan ko'pi Moskvaga to'g'ri keladi. Moskva shahar hokimi Sergey Sobyanin shaharning yangi qismida Xitoyning Uxan shahridagi o'xshash maxsus infeksion kasalxona qisqa muddat ichida qurib bitkazilishini aytgan. 6 mart kuni Sobyanin Moskvada koronavirus tahdidi sabab yuqori tayyorgarlik rejimini joriy qilish to'g'risidagi farmonni imzolagandi. Unga muvofiq Moskvadagi barcha ish beruvchilar ishchi xodimlarning tana haroratlarini o'lchashlari, harorati baland bo'lganlarni ish joyida bo'lishdan chetlatishlari zarur. Hozirga qadar Rossiyadagi mehnat muhojirlari orasida koronavirusga chalinish holati qayd etilmagan. O'tgan oy Rossiya Ichki ishlar vazirligi koronavirusga chalingan migrantlarni deportatsiya qilishni ko'zda tutuvchi qonun loyihasini ishlab chiqqandi. Rossiyaning sobiq bosh sanitar vrachi Gennadiy Anishenkoning aytishicha, kasallikka chalingan migrantni mamlakatdan chiqarib yuborish yanada xavfliroq va uni davolashdan ko'ra qimmatga tushadi. Uning fikricha, koronavirus yuqtirgan migrant Rossiyada ish beruvchi hisobidan davolanishi kerak. 20 fevraldan e'tiboran Xitoy fuqarolarining Rossiyaga kirishi taqiqlangan. Rossiyaning uzoq sharq mintaqasidagi rasmiylar bahorgi dala ishlariga xitoyliklar o'rniga o'zbekistonliklarni jalb etish rejalanayotganini aytishgan. Karantin tufayli chet ellik ishchilarni jalb etishga kvota talab qilinmaydi. 10 million migrant bor mamlakatda koronavirus vaqt masalasi, deb yozgan taniqli rus blogeri Varlamov 11 mart kuni o'z sahifasida. Bizlar amaldorlarimiz shunaqa hukumat tomonidan o'tkazilgan karantin, agar mabodo shu bironda bir migrantni karantinga qo'yilgan bo'lsa, shu 14 kun davomida yoki 20 kun davomida shu karantinni tartibini buzmaslik kerak. Mana biz sizga telefon qilishga yaqinda O'zbekistonda bir hamyurtimiz xitoylar ishlagan bir restoranda ishlashgan va u yerdagi barcha ishchilarni shu karantin holatiga qilib, o'sha mehmonxonasiga karantin qilib, chiqmaydigan qilib qo'ygan va hattoki pasportini olib qo'yishgan. Bunaqangi holatda ushlab turibdi va agar shunaqangi holat tartib buziladigan bo'lsa, chet el fuqarosiga nisbatan Rossiyadan chiqarib yuborish yoki Rossiyada uni bo'lishligi nomuvofiq deb topilishi haqida qaror qabul qilinishi mumkin va bu narsa keyinchalik Rossiya kirishga 5 yil ta'qib qolib kelishi mumkin. Shuning uchun bu narsaga e'tibor berish kerak. Endi umuman o'zi Rossiya hukumati tomonidan, Moskva hukumati tomonidan katta katta bozorlar, o'sha janubi sharqiy osiyoliklar ko'proq ishlagan bozorlar, gavjum joylarda reydlar bo'lyapti, tekshiruvlar bo'lyapti. Va bizda bizga bu kasallikda migrantlarimizga qanday xavfli joylar bor? Eng asosiysi, ya'ni biz migrantlarimiz ko'proq shunaqangi aholi ko'p, inson zich joylashgan bozorlarda ishlashliklari yoki shunaqangi ko'pchilik bo'lib bir xonadonlarda yashashliklari bu kasallikni mahalliy aholidan ko'ra mabodo agar shunaqa biron bir chalinadigan bo'lsa tez tarqalishga zamin yaratishi mumkin. Shuning uchun iltimos qilamizki, hamkorlarimizdan iloji boricha gigiyena qoidalariga rioya qilib, shu hozirgi kunda aytilyaptiki, o'sha sovun bilan yaxshilab yuvish, tez tez yuvib turish, nam ro'molchalardan foydalanish, shulardan antibakteriyal shunaqangi vositalardan tez foydalanib, gigiyenaga e'tibor berishga talab qilinyapti. Undan tashqari, menimcha yana ikkinchi muammo shu ma'lumot yetarli emasligi. Chunki shu paytgacha migrantlar bilan hech kim qaysi tashkilot alohida bir tushuntirishlar olib borgani yo'q. Ayniqsa u yerda tushuntirgan tillarda qilingani yo'q. Hozir bir ikki davlat tomonidan o'zbek tiliga shunaqangi ma'lumotlarni rus tiliga tarjima qilish harakati bo'lyapti. Mana yaqinda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi ham shu to'g'risida bir videorolik chiqardi. Ya'ni kim sekin-sekin shunaqa ma'lumotlar boryapti, lekin shu paytgacha bir maxsus ma'lumotlar yo'q edi. O'zbekistondan misol olgan bo'lsak. Ma'lumot yetishmasligi ham shunaqangi muammolarga olib kelyapti, olib keladi. Keyin bu bilan yana qo'shimcha bo'ldi, mana kechagi o'sha neft bilan bog'liq muammolar sababli xabarimiz bor, mana bugundan boshlab, kechadan boshlab birdan o'sha Rossiya kursini, dollar kursini Rossiya kursiga nisbatan ko'tarib ketish oqibatida migrantlarimiz topadigan o'sha daromadlarni tushib ketishi ham bor. Bu narsa borib-borib shunaqangi migrantlarni holati yanayam yomonlashuviga iqtisodiy tomondan shunaqangi muammolarga olib kelishi mumkin. Lekin umid qilamizki, bundan keyin ham bu ishlar tez o'tib ketadi va hammamiz eson-omon vatanimizga borib bemalol oilamiz bag'riga boramiz.